Malas hujjatı bor aka. Hujjatni keyin ko'rsatdingiz. Men esa olmayman. Men to'ydaydim, to'g'risi. O'sha kuni rasm kelib tushdi. Yo, voy voy demang. To'xtang. Voy voy demang. Siz hozir nechinchi kun dedingiz? 21. Yo'q, undan oldin nechinchi kun dedingiz? 23 dedim men. 23 dedilar, zaps turibdi. To'xtanglar, mana endi men gapiring, endi men gapiring. Mana 23 dedim. Gapiring. Gapiring. Esingizda qolmagani chatoqda shu. 2 kun bo'ldi deb o'tib ketyapti-da mana bu yerda. To'xtanglar. Manam prosta mana bu yerda yotdim. Mana bu bolalar uchun kelganman. Onasi uchun emas. Yo, otasi bo'lsa otasi uchun emas. Mana shu bolalar uchun. Meni ham shular qatori farzandlarim bor. Sizlarda ham nevaralar bor, to'g'rimi? Albatta. Yo, to'rmaydi-ku ko'chada. 23-chi dedinglar. 2 kun. 21-chi, 22-chi qolib ketdi. 2 kun ko'chada nevaralaringiz yotib ko'rsinchi. O'sha kun keldi biz. Yo, 21-chiga dalolatnoma tuzgansizmi? O'sha kun keldi, 21 dalolatnoma. Xo'p, men 23-chi hozir. Ha, qay bu kishi aniq sizlarni bilmayman. Qo'lingizda qog'oz, ichki ishlardan zapslari bor, ichki ishlardan videosi bor. Bo'pti, shuning uchun qo'lingizda qog'oz bilan gapiring deb aytdilar. Ha, ana qog'ozmi? Bu da sonra kuramız. Bu akıllı.